Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Yashil sabzavotlar. Yashil ko'kat va sabzavotlar albatta har kungi taomnomada bo'lishi shart. Karam, brokkoli, salat bargi kabi. Ular o'z tarkibida sulforafan saqlab, organizmdan turli xiltlar chiqib ketishiga ko'maklashadi. Mana shulardan tashkil topgan salatga ozgina sirka bilan zaytun yog'i qo'shib yuborilsa, organizm yog' erituvchi moddalarni yaxshiroq o'zlashtira boshlaydi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat-salomatlik tilab qolamiz.